Sal nari tur, sal nari tur. Nimaga? YouTube'ga qo'yaman, dodang Fonarni ko'radilar. o'chirib qo'ying. Nimaga keldik biza? Bizami futbol o'ynagan. Voy, Behruz, nimaga keldik biza? Bilmayman. Farruh, biza nimaga keldik? Behruz, san aytib. Futbol o'ynagani keldim. O'sha xolinga Man keldik. aytaymi? Ko'p. Tog'am tug'ilgan kunlariga. Ha, katta tog'ingni tug'ilgan kuniga tabriklagan keldik. Soat 10:58 bo'ldi. Biz bir soat hozir kutib o'tiramiz. Yana ikkita tog'ingni. Ular ham kelsa, tabriklab yuboramiz, a? Nima deb tabriklaymiz? Happy birthday to you. Dodaga salom deb. Assalomu alaykum, dada. Mana bizda Behruz, uni Farruh ham bor. Bitta qiziq tomonini aytaymi? O, anta Bahrom konditsioner to'g'irlayapti. Bizani tanimadi shekilli. Orqada ustalar Boshqa odam. Boshqami? Adashmassan, u emas. Orqada ustalar. Boshqa, adashmassan sen. Dodaga salom qil. Dodang ko'radi YouTube'da. Dodaga qo'yib qo'yaman. Dodasi telefon tutib YouTube ko'radi.